Столба lar uchun, ko'chatlar uchun chuqur kavlaydigan parma bur so'ragan akalarimizga agroservis do'konlarimizga parma burlarimizni yangi assortimentlari yetib kelgani munosabati bilan hozir bu parma burlarimizni sizlarga qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumotlari, narxlari va sifatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kimga mana shu turdagi parma burlar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bizni do'konlarimizdan sonlari chegaralanmagan holatda xarid qilib olishlaringiz mumkin. Bu parma burlarimizni ko'pchilik akalarimiz so'raganida насадка larini o'zidan ham sotuvga olib kelgin degan akalarimiz uchun agroservis do'konlarimizda eng kichigi hisoblangan 100 lik, diametri 100 lik bo'lgan, akalar, mana shunday насадка larimizdan 300 lik va 150 lik насадка laridan ham sotuvimizga kelgan. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, mana shunday насадка larni o'zini ham xarid qilib olishlaringiz mumkin. Agarda sizga komplekt holatida mana shu parma bur kerak bo'ladigan bo'lsa, komplekt holatida ikkitadan, uchtadan va o'zini komplektdan chiqadigan bittadan насадка lari bilan ham komplekt holatida qilib beramiz, akalar. Xo'p, bu parma burlarimizni o'zi ishlash vazifasi nima, nima ishlar qiladi degan akalarimiz uchun e'tibor bering. Bu parma burimiz yordamida diametri 100 lik turbadan boshlab 300 lik eng katta turbagacha bemalol chuqurlarda kavlash uchun mo'ljallangan. Bularimiz mexanika коробка hisoblanadi. Oddiy, akalar, ручной ishlatilinadi. E'tibor berishlaringiz mumkin. Ikki tomonidan ushlab turib, bu yerda gaz knopkalari joylashtirib qo'yilgan bo'ladi. Gazni bosasiz va parma burimiz ishga tushib, bemalol chuqurlaringizni 1 metrdan 120 santimetrgacha chuqurlikda kavlash imkoniyatlaringiz bor. Xo'p, bu parmaburlarimizni o'zi bir-biridan nima farqlari bor degan akalarimiz uchun parmaburlarimizni e'tibor berishlaringiz mumkin. Parmasini uzun kaltaligida bo'ladi farqlari va undan tashqari reduktor qismida bo'ladi. Reduktor qismini oddiyroq variantlari va undan tashqari усиленный variantlari, undan ham tashqari ikkitali reduktorli variantlaridan ham olib kelib qo'yganmiz. Bu reduktorini ishlash vazifasi motordan kelayotgan harakatni baquvvatlashtirib, akalar, оборот ni tezlashtirib berish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Bu parmaburlarda eng asosiy kerakli bo'ladigani ham mana shu reduktori bilan motor qismi bo'ladi, akalar. Bu mana насадка larini sotuvda hamma joydan topsangiz bo'ladi, lekin motori tomonlama, reduktori tomonlama eng sifatli bo'lgan modellardan olishlaringizni tavsiya beramiz. Hozirgi paytda bu parmaburlarimizni e'tibor beringlar. Motorlari 45 motorli variantlaridan olib kelib qo'yganmiz. Benziniga 1 litriga 35-40 grammgacha avtol qo'shib ishlatilinadi, akalar. Bularni yurgizish joylari заводной orqali bo'ladi. Benzin boklari 2 litrli qilib ishlangan. Motorlari, aytib o'tganimdek, 45 motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Bu 45 motorlilarni ko'pchilik akalarimiz biladi. 2 xil, 3 xil motorlari bo'ladi. 45, 44 ga 5 va e'tibor beringlar, 45 motorlida reduktori усиленный variantidan olib kelganmiz. Bularimizni e'tibor berishlaringiz mumkin. Soatiga 250 grammdan, akalar, 400 grammgacha расход qiladi, benzin расход qiladi. Hammasiga benziniga avtol qo'shib ishlatilinishi kerak bo'ladi. Bu motori tomonlama, reduktori tomonlama запчасть lardan muammo yo'q. Hamma запчасть i o'zimizda bor, akalar. Bu parmaburlarimizni oddiyroq varianti edi. 40 ga 5 motorli varianti. Undan tashqari e'tibor beringlar, bu 44 ga 5 variantlardan olib kelib qo'yganmiz. Motori baquvvatroq hisoblanadi, akalar. Bularni benzin boklarigacha 2 litrli benzin boklaridan qo'yib ishlangan. Bularda ham yurgizish joylari заводной orqali yarimta tortmada yuradi. Undan tashqari e'tibor beringlar, oddiy mana shu reduktorini o'zida ham kattaligi tomonlama bularga nisbatan anchagina kattaroq qilib ishlangan bo'ladi. Ikki xil variantdan olib kelganmiz. Усиленный variantini, akalar. Bu reduktori, aytib o'tganimdek, солидол solib ishlatilinadi bularga. Chuqurligini bemalol mana shunday 300 lik, 150 lik va 100 lik parmaburlarni qo'yib foydalanishlaringiz mumkin. Buni ishlash prinsipi, yurgizib olganingizdan keyin bu yerda o'zini mana shunday gaz knopkalari bor. Gazni bosasiz, bu yerdan o'chirish, o'chirib yoqish knopkalarigacha qo'yib o'tilgan bo'ladi. Soatiga 250 grammdan 400 grammgacha bular ham расход qiladi, akalar. Undan tashqari xuddi shu mana shu variantda 40 ga 5 motorligini reduktorini усиленный qildirib ham olib kelganmiz. E'tibor berishlaringiz mumkin. Reduktorlari kattaroq variant hisoblanadi. Bular ham soatiga 250 grammdan 400 grammgacha benzin расход qiladi. Hozirgi paytda bu parma burlarimizni o'zini komplektdan chiqadigan насадка lari bittalik, ikkitalik, uchtalik насадка lar bilan komplekt holatida chiqadi. Bularimiz hozirgi paytda eng arzon modellarini 1 million 200 ming so'mdan boshlab, akalar, 2 million 500 ming so'mgacha motorini sifatiga, reduktorini katta kichikligi va parma burlarini soniga qarab narxlarni kelishtirib beramiz. Kimga mana shu turdagi ko'chatlar uchun va столба lar uchun chuqur kavlaydigan parma bur kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bizni do'konlarimizdan xarid qilib olishlaringiz mumkin. Ko'chatchilik bilan shug'ullanadigan akalarimiz uchun juda ham qulay variant hisoblanadi, akalar. Chuqurlarda 50 santimetrdan 120 santimetrgacha chuqurlikda kavlab, ko'chatlaringizni ekish uchun mo'ljallangan hisoblanadi, akalar. Quruq yer, ho'l yer tanlamaydi, любой joyda ishlatishlaringiz mumkin. Kimga mana shu turdagi parmaburlar kerak bo'lsa, ekranga nomer qoldirib qo'ydim. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, bizni do'konlarimizdan xarid qilib olishlaringiz mumkin. Yana ham to'liqroq ma'lumotlarni mana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, yana ham batafsilroq ma'lumotlar tanishtirib o'tiladi. Bizni manzillarimiz: Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agroservis do'koni, boshqa turdagi qishloq xo'jaligi texnikalarini ham eng arzon joyi hisoblanadi. Оптом baza склад narxida bo'ladi, akalar. Kimga mana shu turdagi texnikalar ham zarur bo'ladigan bo'lsa, ekranga nomer qoldirib qo'ydik. Shu nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Video manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, bitta-bitta like tugmasini bosib qo'yishni ham unutmanglar. E'tiboringlar uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin.